Нагрузка lar, aynan ularga yuklanadigan ishlar qaysilar va bular uchun sizlar iqtisodchiga qanday imkoniyatlar yaratib bera olasiz? Iqtisodiyot, misol, siz nimaga ko'proq qiziqasiz? Buxgalteriyagami, finansgami, ekonomikagami yoki Sun'iy intellekt o'zidan